Assalomu alaykum. Azizlar, mental arifmetika ixlosmandlari, sizlarga javob yangiligi biz bor. Hammamiz harakat qilamiz o'sha mental arifmetikani o'quvchilarimiz, umumiyatda farzandlarimizni tezkor hisob kitobi yaxshiroq bo'lishi uchun. Va bunda bizga trenajyorlik juda ham katta foyda beradi, lekin hamma trenajyor ham bepul emas. Har bir ba'zi bir trenajyorlar bor, oyiga qanchadir to'lovi bor. Ba'zi bir trenajyorlar bor, boshqa bir nima deydi, talablari bor. Aynan o'sha maktabda o'qigan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ular sizlarga bitta bepul yana ajoyib bitta mental arifmetika trenajyorini biz topdik. Kelinglar, shu haqida qisqacha tanishtirib beraman. Bu yerda demak, xonalar soni, misol uchun, bir xonali, 10 xonali yoki mana shu tartibga ketadi. Keyin bu yerda ikkita rejimi bor. Bu hisob-kitob, ya'ni rejimi va ikkinchisi flash karta rejimi. Ya'ni flash kartalar ko'rinadi. Mana misol uchun, hozir bizga 10 xonali flash kartalar ko'rinishi boshlaydi. Xo'p, mana ko'ramiz. Endi buni javobini yozish kerak bo'ladi. Misol uchun, vosita ko'ra olmadim. Agar to'g'ri yechiladigan bo'lsa, to'g'ri javob chiqadi. Endi ustozlar, buni ikkinchi funksiyasini ishlatib ko'ramiz. Ya'ni oddiy rejimda, ya'ni hisob-kitob rejimini 10 xonali insonlar bizga hammasi bo'yicha ko'rsatursin. Kichkina do'st, katta do'st. Demak, nechta amalli bo'lishi bu yerda 7 amal qildim. Tezligini 0.6 ga qo'ydim va nechta misol ko'rinsin bizga? 10 ta misol qildim. Ana start. Boshlaymiz. Xo'p. Mana. Yaxshi trenajyor. Har tarafini yaxshi ishlaydi. Faqatgina bitta vaziyatda faqat internet orqali ishlaydi. Kimdan-kim? Kimdan-kim mana shu trenajyorni bepul qo'lga kiritmoqchi bo'lsa, ustoz bilan adminga yozsin. Biz buni kichkinagina shart bor. O'sha shartni bajarasiz va mana shu trenajyorni qo'lga kiritib, darslaringizni qo'llashingiz, darslaringizni yanada boyitib, qiziqarli va samarali o'tishiga sababchi bo'lasiz. Faqatgina bu narsa dastlabki 20 ta odamga amal qiladi. Shoshilinglar, to'la qolinglar.